Assalomu alaykum do'stlar. 23 fevral. Mana akşam elanga chiqardi xudo xolasa. 300 xalta. Nega elanga. 300 xalta elanga chiqdi grupdan. Zor elanga derler, iri sınığı yok. Acayip. Haqlovchilar bo'lsa, Gullan postga qarzimizda bu. Gullan postga qarzimizda. Endi bu birinchi elanga. Akşam chiqdi. Xudo xolasa. Mana ikkinchi elanga endi. Mana bu ikkinchi elanga. Mana bu derler o'xshim dahshatlaysan. Sınavdan yok. Üşüveç. Bunun pulu 98 so'm. Biter. Şunu alım tuttu, şu qag'ani şu. Endi 3-chi elanga ida xot barmasam. 3-chi elanga. 3-chi elanga. Endi bu elanga satıldı bu. Bu elanga satıldı. Bu elanga satıldı. 9600 so'm satıldı xudo xolasa. Yani şimdi 3 elanga. Bu hazırlanan telefonda satıldı bu. Bu 300 xaltalı elangani 9700 so'm deyman. Keliştiremem xudo xolasa. Lazerim var. Gullan postka qarazimizda assortiment ko'p bo'yicha bor. Kelaverasizlar, telefon nomeriga aloqa chiqarasizlar xudo xolasa. Mana inshallahmiz. Men lazer eqib qo'yibmiz. Chorti bilan chiqaradi. Kim dehqon akalarimiz sholsi bo'lsa, elanga lazer gustam Xorazm bo'ylab. Faqat Xorazm bo'ylab. Telefon qilaverasizlar, gaplashaveramiz. Qimmat alaman deb va'da bermayman, arzon alaman deb yerga urmayman. Xudo xolasa. Sog' bo'ling.